Qandli diabet tashxisi bor insonlar uchun o'zi tuzgan tavsiyalari bor. Shuning uchun bunday bemorlarga albatta ro'za tutishni tavsiya etmagan bo'lar edim. Rano или поздно ochishga to'g'ri keladi. Bu ro'zasini ochib olish esa insonni stressga boshlaydi. E'tibor bersangiz, organizm shunday aqlli yaratilganki, misol uchun shunday aqlli mavjudot bo'lib yaratilganmiz, organizm o'zi talab qilishni boshlaydi. Suyuqlik iste'mol qilishligimizga qat'iyan e'tibor beramiz. Sanboy, ro'za Ramazon oyida qandli diabeti bor bemorlarimiz ro'za tutishligi qanchalik to'g'ri va ular ro'zadan chiqqandan so'ng asoratga duch kelmasligi nima qilish kerak? Xo'sh, birinchi navbatda qandli diabet birinchi tur tashxis qo'yilgan bemorlar ro'za tutish umuman mumkin emas. Chunki ular kun davomida insulin qabul qilish shart bo'ladi va agar o'sha insulin qabul qilmasdan uzoq muddat och yuradigan bo'lsa, ketoatsidoz komasiga tushib qolishligi mumkin. Ikkinchi holatlarda agarda qandli diabetni ko'plab asoratlari bemorda kuzatilgan bo'lsa, ko'zida retinopatiya, yuragida o'zgarishlar kuzatilgan bo'lsa, buyraklarda nefropatiya kuzatilgan bo'lsa va polineuropatiya, angiopatiyalar 3-darajada turadigan bo'lsa, ularda glikemiический уровеньda kontrol qilish juda ham qiyin hisoblanadi. Shuning uchun bunday bemorlarga albatta ro'za tutishni tavsiya etmagan bo'lar edim va eng asosiysi ro'za tutishdan oldin albatta endokrinolog nazoratida, endokrinolog ko'rigiga kelib, qondagi qand miqdorini och qoringa ovqatdan keyin va bundan tashqari o'zidagi insulin va S-peptidni 3 oylik qandli diabet kasalligida ishlatiladigan glikozirli gemoglobin analizini topshirishni tavsiya etib qolgan bo'lar edim. Dinimizda ham inson sog'lig'i birinchi o'ringa qo'yiladi. Demak, hozir aytib o'tganimizdek, agar qandli diabet ikkinchi tur bo'ladigan bo'lsa, siz aytmoqchi asoratlari, ya'ni retinopatiya deganingiz bu ko'zda o'zgarishlari, qandli diabetdan kelib chiqqan ko'zdagi o'zgarishlar, yoki nefropatiya bu buyrak, yoki oyoqlari og'rib, jivrab, polineuropatiya deydigan bo'lsak, shu narsalarni o'zida kuzatyatib ro'za tutamiz desa, demak siz tavsiya bermaysiz, mumkin emas. Chanqoq kuchli bo'lsa, og'iz qurish holatlari kuchli bo'ladigan bo'lsa, siyish tezlashishi kuchli bo'ladigan bo'lsa, rano или поздно ochishga to'g'ri keladi. Bu ro'zasini ochib olish esa insonni stressga boshlaydi. Chunki oxiriga yetkaza olmadim deb o'zini diqqat qilishligi mumkin. Stress esa o'z-o'zidan qandli diabetda juda ham eng xavfli hisoblanadi, chunki kortizol oshishi natijasida insulin yuqorilab, yana qandli diabet glyukoza miqdori oshib ketishiga sabab bo'lishligi mumkin. Shuning uchun ko'p asoratli qandli diabet ikkinchi tur bilan xastalangan bemorlarga men ro'za tutishni tavsiya etmagan bo'lar edim. Albatta endokrinolog nazorati ostida. Endi qarang, shunda siz asoratli deyapsiz. Mana shu asoratlarini o'zlarida ilg'amayotgan bo'lsa, sezmayotgan bo'lsa, ro'za tutib, yaxshi yuribman deyishsa-yu, lekin qandli diabet tashxis qo'yilgan bo'lsa, ularga nima deymiz? Ularga birinchi navbatda organizmga qabul qilayotgan suv balansini nazoratini tavsiya qilgan bo'lar edim. Saharlik va iftorlikdan keyin kamida 2,5-3 litr miqdorda suv ichish bu organizmni suvsizlanishdan saqlaydi. Organizm suvsizlanishi esa bu metabolizm, ya'ni moddalar almashinuvi buzilishiga olib keladi va natijada qandli diabet yana ham asoratlanib qolishligi mumkin. Va eng asosiysi, hech qachon doimiy qabul qilayotgan dori vositalarini vaqtini o'zgartirmaslikni tavsiya etaman. Ertalab och qoringa ichayotgan dori vositasini o'sha vaqtda yoki bo'lmasam kechqurun qabul qilayotgan dori vositasini o'z vaqtida qabul qilish o'sha ro'zani amallarini vaqtida va oxiriga yetkazib bajarishni ta'minlab beradi. Endi hozir shunda bitta katta inson 2-3 litr suv iste'mol qilish kerak. Bu kunlik talab, organizmda kunlik talabi. Shunda
iftorlikdan keyin mana og'iz ochgandan keyin ertalabgacha maydalab shuni balansini yetkazib qo'ysa bo'ladimi? Albatta. Kechasi bilan. E'tibor bersangiz, organizm shunday aqlli yaratilganki, misol uchun shunday aqlli mavjudot bo'lib yaratilganmiz, organizm o'zi talab qilishni boshlaydi. Chanqoq iftorlik og'iz ochilgandan keyin o'z-o'zidan keladi va xohlaysizmi, xohlaysizmi o'sha 2,5 litr yoki 3 litr suvni organizmga qabul qilganingizni bilmay qolasiz. Bu qandli diabet bor yoki yo'q bemorlarda ham suv tutishni holat ketadi, chunki organizmdagi kompensatorniy mexanizmlarni ishlashi natijasida bu holatga yetib boriladi va bunda faqatgina suv emas, misol uchun minerallarni kiritgan holda damlamalar ichishligi mumkin yoki bo'lmasa turli xil choylar ichish mumkin. Fito choylar hozir juda ham populyarniy bo'lib ketdi va suv balansini normada ushlab turish bu asoratlarning rivojlanib ketmasligini ta'minlab beradi. Demak, hurmatli kuzatuvchilarimiz, ro'za tutmoqchi bo'lsangiz va sizda qandli diabet tashxisi bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda o'zimizni shiradan tiyamizda va mana shu suv iste'mol qilishimizni, ya'ni suyuqlik iste'mol qilishligimizga qat'iyan e'tibor beramiz. Agar sizlar o'zingizda ro'za tutgan holatingizda endokrinologimiz aytib o'tgan asoratlarni ilg'ayotgan bo'lsangiz, siz mana shu joyda plus belgisini qoldirsangiz, sizga aynan tavsiyalari bor. Ro'za tutganda qandli diabet tashxisi bor insonlar uchun o'zi tuzgan tavsiyalari bor va qanday qilib iftorgacha qiynalmasdan yetib olishda imkoniyati borligi tushuntirib o'tilgan. Plus belgisini qoldiring va o'zingizda agar asoratlarni ilg'ayotgan bo'lsangiz, Husanboy endokrinologimizni qabuliga yoziling.